Bular bilan yashash juda ham qiziq ekanda. Bular mana shunaqa ishlarni ham qilib ketaverar ekan. Qoyil qolish kerakda bularga. Assalomu alaykum. Ali, Ali. Как дела? Хорошо. Alhamdulillah. Молодец, молодец. Молодец. হ্যাঁ, বাংলাদেশ, Ali Bangladesh. Молодец, Bangladesh. ওই ये दे रहा है। Ha. ओके, ठीक है। Good in. Ey, ए अपने पे ये चाहिए मोटर इसी का है। Bular bilan Germaniyada birga yashayapmiz-da endi. Bular Avstriyagacha olib borib olib keladi mashinani ikkalasi. Man bu yoqqa, Belgiyaga olib borib kelaman. ठीक है। Mana. Ko'ryapsizlarmi? बस। Nima ovqat qilar ekan endi bular? वो साइड में खड़े हो जा। Shunaqa, do'stlar, bitta kvartirada 3 kishi yashayapmiz. ए अब्दुल्ला। Shamma 45talikda mana shu yoqqa bo'lib qoldim man. बताया मत कर उसको, बोल। Ha. ए, तुम जाएगा ना, ये खलास खलास है बेल्जियम और पुल, ओके। Okay.